Topic 2 Oqish savollari. Tertenine Fortione namunasi. Menga qarab takrorlang. Mobil telefon ekranidagi savolni o'qing va javobni bosing. Barcha savollarni tugatgandan so'ng, pastdagi natijani ko'rish Results tugmasini bosing. Har bir savol ostidagi izohni o'qing va Topic 2 Oqish A. Tertenine Fortione savollarini mashq qiling. Easy Topic. Bu topik mashq dasturi bo'lib, haqiqiy topik testiga teng darajadagi pullik mashq testlarini kompyuter va mobil telefonda taqdim etadi. Easy Topic'ning pullik mashq testlari orqali chet elliklar topik testini mukammal tushunib olishlari mumkin. Google'da Easy Topic deb qidirib, bizning veb-saytimizga tashrif buyuring. Easy Topic yordamida siz topik ballaringizni eng tez fursatda oshirishingiz mumkin. Easy Topic. easytopic.kr.